Yok, nasıl Hiç kim işonmaydı, 72'ye kiriptiler. Ben işonmadım doğrusu. У моей племянницы уже на второй день уже отеки сошли. Отечность сошла. Конечно, как не поверишь. Второй парень делал я тебя. Вот там я не знаю, на кассу ты гендер на кассу. Не дали я на карантин. Мне что за сулер ты чада? Сулер. Сулер, ты же улыбал. Yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadirdonlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar, tinchmisizlar? Xudo xolasa mana bizning Sarbon shpordagi videomiz davom etyapti. Hozir fermaning ochilish marosimi. Xudo xolasa hojdog'am o'zlari chiroyli qilib fermamizni ochib beradilar. Mana shu yerda davolanayotgan bemorlarimiz mana sekin-sekin chiqishyapti bu yoqqa. Tuyalarga Bu akam Qozog'istondan. Bu Eje Qirg'izistondan. Bu odam Amerikadan. Assalomu alaykum. Qadri bilan qadirdonlar yaxshimiz bilan. Mana fermamiz ochilish marosimi keldi. Keling, bunda qarab turing hurmatli obunachilar. Shu Rossiyadan kelgan ikkita rus ayollari bor edi hozir. Ularga bizlar hamshiramiz tushuntira olmayapti. O'zim kirib olib chiqaman. Mana shu yerdaman aka. Usta, shu usta qurdi fermani. Qo'l ko'tarib qo'ying usta. Şöyle yan tavanı, prestilerim yan tavanı. Şöyle de biri bakalım işte biz. Toskin'den hoca ki bırak ya. Sağolun sağlaş vazirli giden. Sizga operatorlik qilyapman. Siz ham do'stlik, abzor qilyapman. Ha. Chunki asosan bu mehnat ustida siz bo'lgansiz. Nima ham bo'ladi endi aka? Qancha vaqt davomida bitdi? Bir oydan oshiqroq vaqt davomida, kechasi kunduz urinishlar davomida bitdi aka. Lekin qattiq urinishlar bo'ldi. Men lekin hozir nasosni yoqsa, unga mazza qildi. Suvga mazza qildi aka. Hozirgi kunda 50 daraja issiqda insoniyatga ham bunaqa sharoit yo'qda cho'milgan. Bu sharoitni ko'rib odam tuya bo'g'lari yib ketadi. Ayje. Qalay? Hamma bemorlarimiz hali qornida suvi borcha og'irroq bemorlarimiz xonada. Ularga oqsuvga chiqish mumkin emas. Bor. Xudo sani ulab qo'yishlankini. Rostov na Donumi? Rostov na Donudan kelgan. Men kantinga olib boryapman diagnostika kelgan aka. Tushunmaymiz bir-birimizni. Вот говорят, что вернут кушу колючки. Вот это вот. Tikona bor, tikona qishor bo'lsin. O'zbekiston yantoq. Vaqtam yo'q. Vaqtam Rostov na Donda, na Donu, da? Rostov na Donu.
Hiç kim inanmıyordu. 72'ye kırıptılar. Ben inanmadım doğrusu. Не верится. Милли кимлармыздан киеп алганлар. Как состава на данном известном платье. Они в известном никого нет. Ямочан. Да, первый раз на этой ферме. Пиво это молоко, кефир. Ну, улучшение уже чувствую. Чувствуете? На третий день уже улучшение чувствую. Ну, жарко, да, у нас? Очень жарко. Очень жарко. Azlar kecha bilmayman 48 mi, vchera 48 или 50 mi? Vchera. У моей племянницы уже на второй день уже отеки сошли. Отечность сошла. Конечно, как не поверишь. Это молоко. Ашке бор келеймман бира? Тур бор келе экенне кера. Abzor go'z ketdingizmi aka? Yo'q. Men siz abzor qilib bering, chunki siz bilasiz-da buni. Bu yo'larimiz deb turib, manda qilib kichiklari suv qilindi aka. Ush, oyog'im jam topdi. Sharoit qarang yo'larga aka. Otamga ham yo'q, bunaqa issiqdi kunda bunaqa sharoit. Nigaligini qarang buni. Mana shu toza suvlarni ichadi. Tuyalarimiz. Ayağım yantoq kirdi, endi qishda boshladi. Yantoqlar qayerdan urib kelinadi? Asosan suv zonalaridan, Namangan, Andijon, Farg'ona, hozir Yazyovondan uryapti o'zimizda. Yazyovon cho'llaridan. Zonalardan u tomonga turgan shu yantoq turlarimiz biz zaxiramizni boshladik. Zaxiramiz. Asosan shu tuyalarimizga yantoq berib boqamiz. Bizdagi foydali tomoni ham shu, hamma uchun. Qog'a, mana suvni ko'rib tuyalar bo'lib ketgisi kelar ekan. Bular yishini ko'rib maza qilasiz aka. Bu chiroyli tulagan, bu tulagan holatda. Mana tuyalar hozir tulayapti. Tulay sharafasi. Mana shu insonlar to'g'ri turgan insonlar Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, har xil xalqlardan qo'shni respublikalar mehmonlarimizni ko'rsatayapsizchi? Sizdek mana hammalari uzoqlar bemorlik orqasidan bir umid qilib kelgansizlar. Mana hamma sizlardan oldin kelganlarda hammalariga xudo shifo berdi. Mana hammalarni telefonlarda yaxshi qoldi deb shu xabarlarni eshitib turamiz. Hammadan xursand bo'lamiz. Sizlardan hammalaringizga ishlar qatori xudo shifo bersin. Bolalarga
Это они все теперь здесь? Да, еще 100 штук. Albatta bu qilingan ishlar hammasi mana shu xalqimiz uchun, vatanimiz uchun. Inshaalloh qo'limizdan kelgancha xizmatlar bemalol. Mana shu insonlar barchalari mana bu yerda davolanayotgan bemalol. Mana xursandman. Qanday gaplar? Ko'rishguncha xayr. Ha, telefon nomer so'raganlar mana ekranlardagi nomerlar mana Sarvon shifogetdagi. Adresini so'raganlar. Farg'ona viloyati Toshloqda mana Zarkent qishlog'i. Endi shuni qarataman kamerani.
Bu bizim finalimiz olsa aslında. Şaka da çünkü vereyim ha. Kutta finale gel. Bak dedi urunu şaka kesersin bir kesersin de madem kimdizini kimdizini madem ıssıkta ıssıkta madem. Kesersin bana ne bilir. Benim ama keriyle. Ya oran ya avala için keser bu masa. Tabii o da şu tavırlarda şikayetlerine okuması. Bir bunda bu cevap veren. Biz kızmatta. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak-qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit-bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari Psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 5200 99lik kod bilan 406 0080 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.